Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Ushbu videomiz barcha uchun manfaatli, foydali bo'ladi. Sababi o'sha Inomarka gibrid avtomobil ishqibozlari o'sha benzindan qiynalgan yurtdoshlarimiz uchun yechim sifatida Andijon shahrida ilk bor birinchi marta Yevropa gaz firmasining rasmiy dilerlik markazi ochildi. Manzili Andijon Asaka yo'nalishining yangi yo'lining yuzida o'sha Mirzo Foto ro'parasida joylashgan Yevropa gaz firmasining 2 etajli zdaniyasi. Xo'p, sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, Andijon aeroporti mostidan Asaka shahariga yurganingizda 1 kilometrcha yurasiz. Yo'lda yuzida o'ng qo'l tarafda joylashgan mana shu zdaniya. Hozir ichkariga kirib mutaxassislardan propan nech pulga ustanovka qilinadi, metan nech pulga ustanovka qilinadi va hozirgi so'nggi gaz bo'yicha ma'lumotlarni mutaxassislardan to'liq sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Videolarimiz agarda sizlarga manfaatli bo'layotgan bo'lsa, bittadan like bosib, kanalimizga hali ham obuna bo'lmaganlar bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga obuna bo'lish ishlaridan chiqmasin. Inshaalloh xizmatdamiz. Kimga agar qanaqa reklama xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqa olasizlar. Qani unda biz videomizni boshladik. Mana do'stlar, o'sha Yevropa gaz firmasi o'sha Andijonga ochilgan rasmiy ofisida, rasmiy ustaxonasida hozir ichkarida mutaxassislardan to'liq ma'lumotni sizlarga e'tiborlaringizga berib o'tamiz. Xo'p, bu yerda o'sha Muhammad Bobur aka ko'pchilik taniban bo'lib, avvallari avtosozda ishlardi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana Bobur aka, qachon tushasiz bilan? Yaxshi kelibsiz. Rahmat. Xush kelibsiz aka. Qulluq bo'lsa yangi joylar. Qulluq aka. Baholasi inshaalloh Gazprom servis brendi ostida Yevropa gazida ilk rasmiy servis baholasi aka. Juda ham katta joy aka. Ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat. Ilohim yaxshiliklarga xizmat qilsin. Amin. Hammaga manfaatli bo'lsin bu joylar. Lekin yangi joy bari boshqada. Nechi kvadrat bu yerda Muhammad Bobur aka? 10 anaqadan sotidan kattaroq bo'lsa kerak. 10 sotidan kattaroq. Lekin ko'ryapsizlar, juda ham joylar ko'p. Bu degani haligi 7 boksimiz bor. 7 boksimiz, 8-inchisida turibga tortamiz. Texnik ko'riklar o'sha ishda qilinadi. Tushunarli. Bu yerda qanaqangi mashinalarga gazlar qo'yiladi endi Muhammad Bobur aka? Benzinda harakatlangan jamiki mashinalarga gaz qo'yiladi aka, xudo xolasi. Bu katta servis faqatgina gazga doir ishlar qilinadi aka. Nariyoqda katta servisda boshqa sohalar ham bor edi, bu yerda faqat gazga doir. Euro 2, Euro 3, Euro 4, Euro 4 plus, ya'ni MPI motori bormi, GDI motori bormi, hammasiga propan ustanovka qilinadi. Ya'ni metan ham propan ham talabiga qarab. Demak, bu yerda ko'ryapmiz hozir Monza, Tracker 2, bu yerda Trailblazerlar turibdi. Demak, barcha turdagi mashinalarga bu asosan Inomarka mashinalariga gaz qo'yilyapti hozirgi kunda. Nimaga desangiz, benzinni sifati yaxshi bo'lmaganligini hisobidan ozgina mashinada ayashlik hisobidan yoki motori kuyib qolmasin, injektori kuyib qolmasin degan maqsadda propan qo'ydiriladi-da. Ya'ni mashinaga ko'proq foydasi bo'lishligi uchun. Bunda Xitoy mashinalari ham kiradi, aka, misol uchun Cherry bormi, Jetavro bormi yoki bo'lmasam yangi chiqayotgan boshqa modellari bormi, hammasi benzinni yomonligidan gaz qo'yadi. Ya'ni propan ustanovka qildirgandan keyin unaqa ishlarda muammo bo'lmaydi. Tushunarli. To'g'risi ko'rib xursand bo'ldim. Avvallari bunaqa qimmat Inomarka mashinalarni yurtdoshlarimiz ayniqsa vodiylar, chetga, deylik, Gulistonga ham, Toshkentga ham borib qo'ydirib kelardi. Toshkentga qo'ydirardi. Asosan Toshkentga borib qo'ydirar. Hozir mana ko'rib xursand bo'ldim. O'zimizning vodiy Andijon shahrida mana rasmiy o'sha Yevropa gaz firmasini rasmiy o'sha dilerlik markazi ochilibdi. Ko'rib xursand bo'ldim. Bu yerda eshitdi, do'konlarini ham ko'rdim, deylik, hamma zapchas, hamma mana shu yerda bitadi ishlar. Demak, Yevropa gazda aytganimdek, Andijondagi rasmiy diler sizasi bu yer aka. Bu yerda xudo xolasi inshaalloh mashinaga doir nimaki ishlar bo'lsa garantiyalik va servis xizmatlari ham bo'lganligi uchun shu yerda bartaraf etiladi. Bu yerimiz do'konimiz aka, ham sotuv bo'limi hamda zapchasimiz shu yerda saqlanadi. Yevropa gazda oddiy mashinalardan tortib Inomarkalargacha, hatto gibridlargacha kompyuterlar shu yerda bor. Kompyuterlarimiz ham aytganimda Yevropa gaz o'ziniki. Birinchi qurbon olib kelamiz. Buni sotuvi ham yo'lga qo'yilgan. Aka, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, qoldiroqdagi nomerlarga aloqaga chiqsa, xudo xolasi biz bilan birga hamkorlikda ishlasha oladi. Yana bir ishlaydigan firmamiz Atiger firma aka. Atiger firmani ham Toshkentdagi diler stansiyasini o'zining olib kelganmiz, hamma zapchasini. Buni Xitoylar ham ko'pda. Bu Xitoy emas, xudo xolasi, tezda turgan o'ziniki. Mayda juda detallarigacha ahamiyat berib, original zapchaslarigacha ahamiyat berganmiz. Birinchi o'rinda sifat ushaymiz deb turib, aka, qilganmiz bu yerda. Hozirgi paytda kelib, sifat birinchi o'rinda bo'lmasa, mashinada ko'p muammolar bo'lib qolyapti. Ya'ni yaxshi ustalarimiz o'zini mahsulotini, o'zini iste'dodini ko'proq internetga chiqarmaydi-da. Endi biz yosh bo'lganligimiz uchun, yangi ochgan bo'lganligimiz uchun internetga ko'proq chiqarib turamiz. Ki, biz ham ochilganligimiz bilsin, odamlar anglashilmas mushkul bo'lmasin, noto'g'ri narsa qo'ydirib qolmasin, deb turib garantiyali va servis xizmatini qilib,
baholasini qo'yib beryapmiz. Yurtdoshlarimiz mana shunday xizmatlar bilan tanishtirish maqsadida internetga olib chiqilyapti. Bu ham bir yaxshi narsa. Demak, mijozlar yangi mana shu upakovkadagi nimalarni tanlab ko'zini oldida ko'rsatib ochib qo'yiladi. Mana bu hammasi yangi termoplastik trubka aka. Men yozib bergan mana Eurogas, Europagaz. Buni o'zi ham aka Italiya bilan Polsha ishlab chiqarilgan. Deganim mayda juda detallargacha ahamiyat berganmiz baholasa aka. Bu yerda nimalarni ham ko'ryapmiz, bu hali propan gaz datchigi bo'lsa kerak, hozir propanda almaturasi, datchiklari ham qo'yib beriladigan bor aka. U ham kelgan mana. Datchigini ko'rsatib turadigan variantimiz ham bor, bu ham Yevropaga zo'rniki. Ko'pchilik propan qo'ygan mashinalar qancha propan qo'yganini bilmaydi. Lekin bu ham mana yangilik tariqasida yaqinda o'rnatib beryapti inshaalloh. Bu ham Yevropaga o'ziniki. Buni ham yo'lga qo'yganmiz aka. Hozir qo'yayotgan hamma mashinamizga albatta qo'yib beryapmiz. 100% ishlamaydi u ham, lekin 60-70% o'z samarasini ko'rsatadi. Ya'ni gazni qancha borligini, qancha kilometr yurayotganligini bemalol mashinaning ichidan, salonning ichidan ko'rsatib bera oladi. Hatto mayda juda aytganimdek, xamutlargacha ahamiyat berganmiz aka. Turetskiy yaxshi xamutlardan qo'yib beryapmiz. Mashinada hidi chiqmasligi uchun garantiya beramiz. Buzilib qolmasligi uchun mabodo boshqa viloyatga chiqib mashinasida muammo bo'lib qoladigan bo'lsa ham, aka 12 viloyatda o'zi garantiyamiz amalga oshiriladi. Ya'ni ular ham bemalol mashinani Andijonni Yevropagazga qo'dilganman deydigan bo'lsa, servis xizmatini ko'rsatishadi. Ulardan bizga keladigan bo'lsa ham, xuddi shunday. Ha, demak bu rasmiy dillilik markazi, rasmiy servis bo'lganligining hisobidan Andijonda o'rnatiladimi, qaysi viloyatda o'rnatsa qat'i nazar, masalan, qayerda texnik ko'rsatish, xizmat ko'rsatish kerak bo'lsa, murojaat qilishi o'sha yerdagi o'ziga yaqin servisga, demak, xizmat ko'rsatiladi. Albatta, aka. Tushunarli. Endi bir mashinalarni tanishtiraman, keyin aka shovurxonaga kiramiz. Sonra bo'layotgan mashinalarimiz bilan tanishtiramiz. Lekin mijozlarga zo'r sharoitlar yaratib, e'tibor bersa bu yoqda o'sha hojatxona qo'pol bo'lsa ham aytamiz, hojatxona bor. Mijozlar uchun. Men mijozlar uchun. Lekin kerakli narsada. Ular bor. Ularda ham alohida alohida ko'rsatiladi. Yo'da mana kuch zallari. Ular kelib, mana shu yerda ish tepasida turib, mana shu yerda kuzatib. Xuddi shunday. Bir yo'li minib ketsanglar ham bo'lar ekan. Birinchi olib olgan mashinamiz aka, Spark mashinasini qo'yganmiz. Bunga ham program qo'yib beryapmiz. Mana imiyni o'ziga hozir Pasco 24/4 italyanskiy reduktor va italyanskiy injektorlar bilan qo'yib beramiz. Aytganimdek, bunga ham 1 yil kafolat, 1 yil servis xizmat. Bunga nechtalik balon qo'yilyapti? Bunga 42 talik balon qo'yilyapti. Nech kilometr uradi premyer? Baholasi inshaalloh 380 dan 400-450 gacha yura oladi. 100% gazda harakatlanadi. Demak, haydovchini qanday haydashiga qarab 380 dan 450 kilometrgacha yurishlariga garantiya beriladi. Bu jendra bo'lsa kerak, adashmasam, avtomat korobka bo'lishi kerak. Ha, bu jendra avtomat korobka. Bunga xudo xolasi inshaalloh bunga ham propan qo'yib beryapmiz. Mana bu ham italyanskiy reduktor Nordic. Italyanskiy. Bu Raildagi IG1 modeli, italyanskiy. Bu polskiy miya. Qo'shimcha magnetik labin obязательный qo'yib ketamiz. Mana bu narsa termoplastikki turib ko'rsatdimmi? O'sha narsa qo'yib ketiladi, hidrini chiqarmaslik maqsadida. Hali hamma sabablarini qilyapmiz imkon qadar. Ko'rmadim. Avvallari propan desa ko'pchilik hidi chiqadi, shunda muammo bo'lardi. Hozir unaqa muammo yo'q. Yo'q, bu holat. O'sha muammolarga uch yechim chiqqan. Albatta, aka, Yevro standartga javob bergan zapchaslar qo'yiladi. O'shanga qarab garantiya beriladi. Keyingi mashinamiz Nexia 3. Bunda ham propan bo'lgan. Ha, bu ham propan. Metan bo'lgan edi. Bunga hozir endi propan qo'yapmiz. Pasco 24/4, bu ham italyanskiy, bu ham italyanskiy, qo'shimcha magnetik labim, polni termoplastik turka bilan, aka. Muammodoriki bitta narsa qiziqib qoldim, qarang. Bu avval metani deykan, yana propanga almashtirdi. Nimaga oldi? Mashinalar metandan voz kechib, propanga o'tyapti. Mashinaning dinamikasi o'zgarmaydi, aka. Eng glavniysi shu, mashinani tortishlariga, mashinaga motoriga keladigan zararlar, klabin kuyib qolish ehtimolidagi xavflar ham yo'q bo'ladi propanda. Propanda nimani xohlasa shuni bera oladi. Mashinaning quvvati qancha, masalan, uchun deylik, 105 mi? 105. 105 ot kuchini yo'qotmagan holatda qo'yilgan zapchaslar shu gazni yetkazib bera oladi. Gilamiz hidi chiqmaydi, aka. Demak, siz mutaxassis sifatida javob berdingiz. Meni bilganim, endi hali shoper sifatida bilganim, 95 benzindaqa yuradi propanda. Xolos, eng kami 92-95 benzin kuchini beradi. 90-80 benzindan arzon tushadi. Hozirgi kundagi narxi 4500 so'm, aylanma joylarda 5000 so'm. Hozir bular 200 10 ming so'mga borib bormaydi, to'ladi. Bitta zapravka bilan bu ham 350 dan 380 dan 450 gacha yura oladi. Lekin 450 yurayotgani ham bor, 400 yurayotgani ham bor. Aytganimdek, hammasi mashinani haydashiga bog'liq. Qancha obrotini mashina qiynamasdan yuradigan bo'lsa, shuncha zo'r kilometr chiqadi. Tushunarli. Keyingi mashinamiz aka, yangi 10X, bu 25 turbina, 10X mashinasi. Demak, turbinali 10X larga ham gaz qo'yilyapti. Albatta, любой turbinaga, masalan, uchun deylik, 2000X bormi, Malibu bormi, XL bormi, G-Tower'lar bormi, nimaki turbina mashina bo'lsa, hammasiga gaz qo'ysa bo'ladi, hech qanday muammo yo'q. Bunga ham aka, mana endi o'zining dvigateliga xos. Bu jendraga, Nexia'ga qo'yilgan, jendraga qo'yilgan zapchaslar bilan buni zapchasi farq qiladi. Nimaga bilasizmi? Chunki mashinani obrotiga, dvigateliga xos narsa qo'yishlik shart.
Bunga ham emas blok upravleniye qo'yilgan. Nariginga pasiga qo'ygan bo'lsak, bu nima kerak? Emas blok upravleniye qo'yilgan. Nimaga? Chunki mashinamiz aytganda dinamikasi sal kuchliroq qolganlarga qaraganda, turbina bo'lganligi uchun. Qanaqadir mashinada xatoliklar bo'ladimi, qanaqadir o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, blok upravleniye o'zi yozib boradi buni. Buni tabloga beradi-da, keyin kompyuterga oladi. Qanaqadir muammosi bor bo'lsa, yo'l-yo'lga bartaraf qilib ketadi. Bunga kuchliroq injektor qo'yilgan. YG 2000 barakuda ot kuchi baland. Mashinaning dvigatelidan ko'ra kuchliroq injektor qo'yilgan. Nimaga? Chunki mashina qancha gaz talab qiladigan bo'lsa, o'shani yo'qotmagan holat yetkazib berishligi uchun. Bunga ham polni termoturbka qo'yilgan. Balonlarga orqada o'tamiz aka. Yana bir mashinamiz Trailblazer va olti abrazning GDS tizimi bu. Ayib kelmaysiz, tabog'im sal og'riyapti. Bu adashmasam 3-6 motor bo'ladi. Menimcha shunaqa bo'lishi kerak. 3-6 bo'lsa kerak. 3 yo 3-6 da, aniq bilmayman. Rasxodni ham 15 kamida 15 ta qiladi. 18 ta rasxod qilyapti. 21 ta rasxod qilyapti ekan, aka. Benzinni 21 ta rasxod qilyapti ekan. Baholasi inshaalloh bunga propan qo'yib berdik. Bunga Euro 4 plus bo'lib tushadi, aka. Euro 4. Matizga, Labolarga Euro 2 bo'lib tushadi propan. Gentra, Cobaltlarga Euro 4 bo'lib tushadi. GDI sistemali mashinalarga Euro 4 plus bo'lib tushadi. Bunga 3-6 injektor qo'yilgan. Bu yerda 3 ta ko'ryapmiz. Bu yerda 3 ta, bu tomonda kirishgandagi qo'yib yubordik 3 ta. Buning reduktori ham aka, eng kamida 450 ot kuchiga ega. Razmeri ham kattaroq bo'ladi. Razmeri ham kattaroq bo'ladi. Buni e'tibor berasizlar. Xo'p, bunga injektor 48 ga 4 degan super blok tushadi aka. 2 ta blok tushadi. 2 tami? 2 ta. Bu mashinaga sal serozino narsalar qo'yilmasa, ot kuchi baland bo'lganligi uchun ham mashina dinamikasini yo'qotib qolmaydi. Men mana shu propanda tog'lagi asosan bu nidarojniki. Tog'lagi qaraladi deb aytadi bu mashinalar. Xo'p, Muhammad og'a aka, shu ma'lumotlarimiz yana ham to'liq bo'lib ketish uchun narxini ham aytib ketsak qanaqa bo'ladi? Bo'ladi, bo'ladi aka. Bunday aytsam ham bo'ladi aka. Sparkdan boshlaydigan bo'lsak, Spark, Gentra, Nexia 3 larda narxi standart 420 dollardan, full komplektatsiyasi aka. 420 dollarga o'sha oxirgi o'sha siz aytgan zamonaviy, hozirgi kundagi oxirgi, eng oxirgi, eng yaxshisi qo'yiladi aka. 420 dollar. 12-siki aka qanchaga qo'yiryapsiz? 500 dollarga qo'yiladi mana. 12-larga 500 dollar. 12-larga 500 dollar. Nimaga sababda? Uni bloki boshqa bo'ladi, injektori boshqa bo'ladi, anaqalari blok upravleniyasi ham boshqacha bo'ladi. Motor ham bulardan farq qiladi. Trekker 2 bilan bir xilmi narxi? Trekker 2 bilan farqi bir. Trekker 2 12-larga bir xil standart 500 dollar. Xolasa 48 litrlik zapas kirovniga, xolasa 65 litrlik silindrovniy balon qo'yib beramiz. Keling yana bitta ma'lumotimizni to'liq qilaylik. Mana shu propanni o'rniga metan bo'lib qolsa-chi shu yerga. Narxlar o'zgaradi metandagi. Xuddi shunday mana shu oxirgi paketga bo'lsa, metan qo'yamiz. Metanlar narxi aka ko'p holatlarda o'zgarib turadi, chunki balonni narxi ko'tarilib tushib turadigan narsa. O'rtacha necha puldan necha pulgacha? Hozirgi kunda aka 2,5 million so'mdan 6,5 million so'mgacha. Demak, 3,5 million so'mdan 6,5 million so'mgacha mashinasiga qarab, mashinaga qarab qo'yiladi. Ana shu kundagi narx-navoga qarab, xuddi shu kundagi narx-navolar. Uni to'liq ma'lumot aka nomeriga telefon qiladigan bo'lsa, kunlik ma'lumotlar kunlik beriladi. Tushunarli. Podrobniy ko'proq vaqtga ko'proq vaqtni ajratish maqsadida klientlarga gaplashishlik uchun alohida xodimlar olib qo'yganmiz. Aloqa markazimiz ham bor, administrator xonamiz. Demak, bular usta ishdan qo'yaman deb xijolat olmasdan bexijolat xotirjam telefon qilib so'rasa javob beriladi. Tushunarli. Adelni javob beradigan operatorlar bor ekan. Operatorlarimiz bor ekan. Bu Cobalt ekan-a? Bunga ham propan tushyaptimi? Birinchi paketning original. Propan musorafga qilinyapti. Mana bu narsani yech holati. Shu narsani aka padelkalari bor, padelkadan xushyoq bo'lishligi shart. Buni padel emasligining sababi menda plombasi bo'ladi va orqasida ham o'zining plombasi bo'ladi. Bu Rail kompaniyasining AG1 modeli. Yevropa gaz uchun maxsus ishlab chiqarib beradi, italyanskiy. Demak, sizlar qilayotgan ishlarga 100% kafolat berasiz. Albatta aka, shuning uchun ham narx-navolar ozgina farq qiladi. Nimaga qimmat degan savolga video orqali murojaat qilib javob bera olmaysiz. Ko'p ma'lumotda telefon qiladigan bo'lsa, erinmasdan javob beriladi aka. Yoki keladigan bo'lsa, showroom xonamiz ham bor. Namoz mashinasini olib qolganmiz aka, buni metani bor. Metani necha propan qo'yib beramiz bunga xudo xohlasa. Metani necha propan qo'yiladi? Aytganda bu ikkinchi mashinamiz. Kunda eng kamida bitta, ikkita metan yechamiz va propan qo'yamiz. Tushunarli. Buni yurib turgan metanni yechamiz va propan qo'yib beramiz. Demak, o'zi shunaqa ham bo'lyapti. Tashqarida metan ham adashmasam 3800 yaqinlashdi. Shunaqa bo'lib qoldi-da. 3750 mi? Katta farq bormi? Mana qarang mana, metanlar yechilib turibdi. Mana metan yechilib, propan qo'yilyaptikan bunga. Albatta. Endi balonlarimizni tanishtirib o'tsam aka, balon bunga bearmon yurishlik uchun 65 litrli silindrovni balon qo'yilgan. Yana bir ahamiyatga ega narsa. Mana bu chanamiz o'zimizni brendimiz ostida ishlab chiqarilayotgan chana aka, balonni hech qanday qirib qo'ymaydi va maxsus ishlab chiqarilgan Gazprom brendi ostida. Buni sotuvi ham bor aka, boshqa usta bizni kuzatib turadigan ustalarga aloqaga chiqishadigan bo'lsa sotuvini ham yo'lga qo'yganmiz. Lazerning apparati kesirilib, o'ta akkuratni qilib zavodskiy qilib ishlab chiqarilgan.
o'rnatishdagi nimalar qaranglar, bu e'tibor, bu rezinkalar qo'yilib, polni ko'pchilik mashinalar bilamiz, mashinalar qirilib, shilinib, tushib qoladi. Buni polni mana rezinkalardan foydalanganiga o'sha xavfsizligi qat'i. Mana bu armaturasi ham mana atigerdik, aka chista original. Buni ham arzon variantlari ham borda, bu undan emas. Tushunarli. Chista original. Bu bilan xudo xolasa aka bu eng kami 600 700 km/h yurib beradi agar mashina qiynamagan holatda yuradigan bo'lsa. Tushunarli. Bu mashinamizga 7.2 litrli balon qo'yib berganmiz tayiga, aka. U zapaskasini o'rni, zapaskasi juda ham katta ekan bor. Oldin Captiva'larni 61 taligini ko'rsatgandim. Bunda mana nechtalik dedingiz? 72 ta. 72 ta, qoyilaman. Bundan keyingi 12-simiz orqasi mana. Bunga 48 ta balon qo'yib berganmiz. 48 ta. Bu bilan xudo xolasi inshaalloh eng kami 400 450 km/h bemalol yurib bera oladi. 100% gazda harakatlanadi. 100% gazda. Bundan keyingi mashinamiz ham aka bemalol yurishligi uchun 65 litrli silindr o'rniga balon qo'yibdi. Bu metan yechilgan, metani bo'lsa kerak. Bu yechilgan metan, eski metan yechilgan, o'rniga mana 65 litrli propan silindr o'rniga propan qo'yib berilgan. Tushunarli. Bu mashinamizga 48 litrli, 1 minut. 48 litrli. Bu bilan bu mashina 300-350 km/h yurib bera oladi. Gentra. Gentra. Avtomat Gentra 300-350. Ha, albatta. Hozir mashina bu sparkimizga 42 tali balon qo'yiladi. Hali montajlari bitmadi buni. Zapaskasini o'rniga 1:1 tushadi bunga. Albatta. Xo'p, bu mashinamiz Monza turibdi, Trekker turibdi, Ligrovkaga keldi, o'zimiz qo'yib berganmiz. Bu mashina ham Ligrovkaga kelgan, uni ham hozir ko'ryapsiz. Endi aka, showroom xonamizni ko'rsataman. Ajdaniya zalimiz bor, showroom xonamiz bor. Klientlarni zeriktirmaslik maqsadida hamma xodim ustivorni qilib qo'yganmiz. Tushunarli. Showroom xonalarini ham ko'ramiz. Keling aka. Assalomu alaykum. Bu showroom xonamiz aka, qanaqa zapchastdan foydalanishligimizni yaqqol shu yerda ko'rsatib berganmiz. Yevro 2si ham, Yevro 3i ham, Yevro 4, Yevro 4 plus ham zapchastlari bor shu yerda. Tushunarli. Meni bilishimcha mana hali eski oldingi nimalar Yevro 2, undo mana shu oxirgisi bo'lsa kerak. Bular mana shu to'lanish paketlarini reduktorlari Turetskiy varianti. Bu mana armaturasi ham aka, bizda chista atigerdik bo'ladi, sizga ko'rsatdim-ku. Avval mana qanaqa turibkadan foydalanardik. Hozir mana qanaqa termoplastik turibkadan foydalanyapmiz. Italiya bilan Polshaniki. Bu eski foydalanilgan. Eski variant. Bu mana yangi, e'tibor berasiz, o'shani hisobiga ham gaz. Mashina o'zining o'rtasidagi summa narxi 34 dollar aziz saqlanadi. Birgina mana shu turibka shlankani o'zi 34 dollar. Bu narsa bilan bu narsaning o'rtasida 34 dollar farq qiladi. Tushunarli. Demak, mijozlar mashinasiga qanday turdagi zapraslar qo'yilayotganini mana shu yerda o'zi ham ko'rib, shu tasavvur qilib ma'lumot beramiz. Tushunarli. Mana qo'yiladigan blok upravleniya yaramiz, aka. Mana bu sizga sanab o'tgan ko'chadagi mashinalarimiz ko'p shundan qo'yilgan. 12 Monza Trekkerlarga Jetavor cheri 100% gazda harakatlanadiganlarga shu blokdan qo'yiladi. Hali miyani oldiga qo'yilganda ko'rolmay qoldik-ku u Monzanikini. 12 tikini. Unda mana bemalol ko'rsak bo'ladi. O'ta shundan qo'yiladi. Tushunarli. Mana blok upravleniyalarimiz aka, bu 6 silindrli mashinaniki. Mana bu metanda yuradigan mashinalar uchun maxsus variatori bor, o'zini rani bo'zna qiladigan funksiyasi bor ichida. Ya'ni gaz qo'ygandagi dimlanib qolishlar bo'lmaydi bu mashinada ham. 12 oy davomida bizning xodimlar o'zlari klientga aloqaga chiqishib, holidan xabar oladi. Ya'ni mashinaning ahvoli qanday aka, bizda paloncha vaqtda gaz qo'ydirgan ekansiz, yaxshi yuryaptimi? Agar kilometr vaqt ketib qolgan bo'lsa, almashtirib beringdek o'xshagan mayda juda detallarigacha o'zlari patrolga ma'lumot berishib, o'zlari servisga chaqirishib, xizmat ko'rsatiladi. Ya'ni bir martalik, yana eslatib o'tay, bizda qo'yilgan mashinalarda bir martalik almashtiriladigan filtrlari bor aka. Ular bir martalikki bizning servis hisobidan bepul. Bir martalik. U nech pulga tushadi? Bu o'rtacha hisobda xizmat xizmatlari bilan aslida 150 so'mga tushadigan narsa. Lekin bu ham klient o'ylagan maqsadida shuni ham jiddiy qilib qo'yganmiz. Yana bizda motorga, korobkaga alohida prashivkasi bor, u ham bonus sifatida o'zimiz mashinalariga. Tagidagi balondagi shu izolyatsiyalar ham bizning servis hisobidan bepul bo'ladi. Hamma mashinaga. Bu yerga kelgan mijozlar 100% hamma ishini mashinada o'zi bitkizib chiqadi. Mashinada kelib gaz bilan chiqib ketadi. Bundan keyin gaz bilan boshqa joyga bormaydi. Tushunarli. Avval bundan bir necha yil oldin o'zim gaz qo'ydirganman mashinaga. Gazni boshqa joyda qo'ydirganmiz, kompyuterni boshqa joyda qo'ydirganmiz, ovoragarchilikda. Hozirgi kunda demak mijozlar kelishadi, bitta mashinada o'zi hamma nimasi yetadi, ajdan nazarimizda kutadi, shu bilan ishi bitadi aka. Tushunarli. Bu showroom xonamiz, klientlarni shu yerda qabul qilib olamiz. Bu ajdan nazarimiz ham bor aka. Demak, mijozlar kelib, bu yerda ishlari, mashinasi tayyor bo'lguncha kutib turadigan ajdaniya zallari u mana. Bu mana sharsharota, qaranglar. Katta mayda o'rnatib qo'yganmiz, yana yangi nisbatsiz PlayStation qo'yib qo'ygan og'iz aka. U mana. Kechagi payt keldi, hali bu suvasini qilmadik, sal bardayroq ayib keberingiz. Kitob o'qiydigan bo'lsa, kitoblar ham bor aka. Anaqani ulab qo'yganmiz, Wi-Fi ulab qo'yganmiz. Wi-Fi aka, shunaqa o'qib qo'yganmiz, mayda ichida. Netflix ham ulab qo'yganmiz, ko'radigan bo'lsa.
Demek yani zerif olmasın masada bir orta bir ortağız bile kesin bir de PlayStation'larda oynayıp benim olan kini olan kör yok ki iki topla okup demek. Elbette. Vaktini çok ötküzeldi. Öyle vakti ötkenini bilmeyi koladı. Bu gece biz benim olan uyardı işini ötküzü veriyoruz. Bitti de iki tane okuyordu burası. Hem bir de dama olup böyle madani hordu çıkarsa hem bir orada maşinayla tayyor bulalı. Hatta şimdi. Premierine Muhammed Babrak'ı videomuzlar geldi iyiliğe. Birinci bata geldi. Kançada işi bitip çıkardım ha şu. Keldi, moştasını topşurdu, bir yere girdi. Kançada... Ortaça halette 4 saatten 6 saat geçer. 4 saatten 6 saat. 4 saatten 6 saat. 100 faiz bitti, ben şöyle çıkardım. 100 faiz bitti, hatırcam neydi? İşini bitkisi çıkabalamız. Etrafı bitkisi varsa gene bu arada, lakin bizi işte şaşırıp bu muydu? Şaşırıp, hatta hata koyuluşluğu gibi mümkün. Biz hata okusak, kilimiz cabır köyledi bunlar. Yani. Açınca biz hata okumasak gibi masada dedik, buna baktık ki hop kalemiz. Moştanı özümüz tekşirip, halatını körüp, yürüp, kilimizi çakırıp başaramız. Hazır gidiyor, o zaman güvah buldum. Hazır gaz, storok yakalayan maşınlarını teşhir istifatı taşkarıya haydar çekildi. Bu da şimdi ya ki. Sonra usullerimiz, kilit hakkına gelen usuller. Bir işleniyemizden var, nakbulan var, plastik kertayan var ki. Hazırca variyat yok halas. Variyattan taşkarı, her kendi tüla usulü bilen, bir işlerini bitir işlerini mümkün buladı. Manzıllarını ait bu ettik. Manzıl diye bir esnet makamı ben. Manzilimiz Andijon Asakan yo'nalishining yangi yo'lida, Mirzo Fotu 2-yil yo'l parasida. Aeroportda mostidan 1 kilometrdan o'tgandan keyin Asakaga kirishda o'ng qo'lda aka, Gazprom servis, Yevropa gaz firmasi. Barchani kutib qolamiz aka. Xolasi bundan keyin ko'p video chiqarib, narxlar oladigan qanaqadir borishga harakat qilamiz biz beka. Chunki o'rtada olgan videomiz ancha uzoq ketib qoldi. Endi bu videoga bora olamiz, xolasi. Demak, ishlaringiz yaxshi, charchamay, Alloh kuch quvvat bersin. Salomat bo'ling.